Joriy yilning 21-aprel kuni Andijon viloyati suv jamoat birlashmasida O'zbekiston suv resurslaridan mukammal foydalanish suvchi jamoat birlashmasi hamda Yevrokomissiyasi va qator tashkilotlar bilan hamkorlikda Yashil kun tartibini rivojlantirish granti asosida seminar trening o'tkazildi. Bundan tashqari juda katta shamol generatorlardan shamol ko'p bo'layotgan Navoiy, Buxoro viloyatlarga olib ketildi. Mazkur tadbirda loyiha mutaxassislari seminar ishtirokchilariga suv hayot sharbati, ekologiya va suv resurslari, transchegaraviy suv manbalariga doir xalqaro konvensiyalar, qishloq xo'jaligida suv tejovchi texnologiyalar hamda hududda suv resurslarini boshqarish muammolari bilan bog'liq holatlar yuzasidan ma'lumotlar taqdim etishdi. Ma'lumotlarda iqlim o'zgarishi bilan suv resurslarini kamayishi va ushbu jarayonlarga qishloq xo'jaligini hamda aholini moslashtirish masalalari ham keltirilgan. Bugungi kunda o'tkazilayotgan seminar treninglarimiz O'zbekiston Respublikasi xususiy sherikchilik hamda nodavlat notijorat tashkilotlari, Yevropa ittifoqi nodavlat notijorat tashkilotlari fondi bilan birgalikda O'zbekistonda Yashil kun tartibi nomli seminar treninglar o'tkazilyapti. Bu seminar treninglarimiz asosan respublikani 5 ta viloyatida o'tkaziladi, ya'ni suv muammolari ko'proq bo'lgan hududlarda. Bu 3-chi hududimiz bo'ladi, ya'ni Andijon viloyati. Seminar treninglarimiz asosan 3 bosqichda bo'ladi. Birinchi bosqichi umumiy jahon miqyosidagi suv muammolaridan foydalanish, ya'ni jahonda bir qancha mintaqalarda deylik suv yetishmaslik sabablari bor. Ularning sabablari ko'rib chiqiladi, o'rganiladi. Aholi bilan bu ishlar muloqot tarzida o'tkaziladi hamda o'zimizdagi mavjud muammolar o'rganiladi. Bundan tashqari keyin Markaziy Osiyo mintaqasi bo'yicha o'rganiladi hamda respublika miqyosida o'rganiladi. Agar hozir suvdan foydalanishga e'tibor qiladigan bo'lsak, ba'zi bir rivojlangan mamlakatlar 5 milliard metr kub suv ishlatadigan bo'lsa, bizda respublikamizda 51 milliardga yaqin suv ishlatiladi. Hozirgi kunda bu kelib chiqayotgan muammolarni oldini olishimiz uchun ko'proq biz suv tejovchi texnologiyalardan foydalanishimiz kerak. Masalan, tomchilatib sug'orish, yomg'irlatib, tuproq ostidan sug'orish yo'llarini ko'rib chiqishimiz kerak, chunki kelajak avlodga biz nimadir qoldirishimiz kerak. Agar suvni eski usuldan foydalangan holatda, ya'ni qisqa egatlar emas, uzun egatlar orqali foydalansak, bu yerda suvni sarfi ko'payadi. Suv sarfini oldini oladigan bo'lsak, undan tashqari mana bu suv tejovchi texnologiyalardan foydalanadigan bo'lsak, biz yana 2 million gektar yer qo'shimcha ochishimiz mumkin va qishloq xo'jaligiga qo'shimcha mahsulotlar olishimiz mumkin. Bu respublikamizda rivojlanishiga ham katta hissa qo'shadi. Tadbir davomida loyiha mutaxassislariga tadbir ishtirokchilari, tadbirni yoritishga kelgan jurnalistlar tomonidan mavzular doirasida ko'plab savollar berildi va savollarga qoniqarli javoblar olindi. Ishtirokchilarning mavzular bo'yicha fikrlari tinglandi. Tadbir ishtirokchilaridan berilgan ma'lumotlardan foydalangan holda o'zlarining bundan keyingi faoliyatlarida bu masalalarni aholi ongiga yanada ko'proq singdirishga alohida e'tibor qaratish kerakligi ta'kidlandi. Hozirgi kunda bugunda Norin Qardo'rjiga tizimli havza boshqarmasi hamda Suv xo'jaligi vazirligi, Yevropa ittifoqi va hamda suv resurslaridan mukammal foydalanish suvchi jamoat birlashmasi ishtirokida bizda davlat xususiy sherikchiliklar asosida O'zbekistonda yashil kun tartibini rivojlantirish to'g'risida seminar tashkil qilinyapti. Bu seminarning asosiy maqsadlari viloyatimizdagi suv resurslaridan foydalanish to'g'risidagi muammolarni hal qilish va ularga yechim topish to'g'risida bo'lib o'tyapti. Bunga keladigan bo'lsa, o'zimiz viloyatimizda hozirgi kunda asosiy muammolardan biri shu suv yetishmovchiligi bo'lyapti. Buni oldini olish maqsadida tomchilatib sug'orish, yomg'irlatib sug'orish, suv tejovchi texnologiyalar asosida sug'orish ishlarini o'rgatish to'g'risida mahalliy ekspertlarga, mahalliy hokimiyatlarga, fermerlarga shu to'g'risida amaliy seminar bo'lib o'tyapti. Hozirgi kunda global muammolarimizdan bittasi shu suv muammosi bo'lib turibdi. Shuning uchun suv muammosini oldini olish maqsadida shunday seminarlar tashkil qilyapti. Bu nimaki sababi? Bunday og'ir holatga tushib qolsa, aholi stressga tushib qolmasdan, buni shu to'g'risida ma'lumotga ega bo'lsa, suvdan oqilona va samarali foydalanishni o'rganish kerak. Shuning uchun bu seminarlarimiz tashkil qilinmoqda. Bu kabi tadbirlar respublikamiz bo'ylab davom etadi. Johir Qosimjonov, Davudbek Obidov, Live TV uchun maxsus tayyorlandi.